Aka, sizi Toshkentga hokim bo'ladi deyishyapti. Rostmi shu gaplar? To'g'risi, men ertalab tursam shunaqa gap tarqab ketibdi. 2 kun oldin. Men o'zim ham hayron bo'ldim. Bu odamlarning xohishi bo'lishi mumkin. Lekin aniqki rahbariyatda emas. Men shunday deb o'ylayapman. Rahbariyat menimcha buni xohlamaydi. Chunki yoqadimi yo'qmi hokimiyatlarda hokimlarga bo'ladigan qonuniy topshiriqdan ko'ra noqonuniy topshiriqlar juda ham ko'p. Va hokimlar o'zlari istagan, istamagan holda noqonuniy topshiriqlarni ham bajarishga majbur bo'lishadi. Mana masalan, o'tgan yili Shanxay hamkorlik tashkilotining Samarqandda yig'ilishi bo'ldi, adashmasam. O'sha yig'ilishi bo'ldi va o'sha yerda bular temir yo'l bo'yidan yurib borishadi Samarqandga deb temir yo'l bo'yidagi ko'p joylarni buzdirib tashlashdi. Hukumat topshiriq beryapti protokol bilan 15 kun muddatdami 10 kun muddatdan buzdirasan deb. Vaholanki qonun bo'yicha va hukumatni o'zining 467 sonli qarori bo'yicha o'sha qurilmani aniqlab to sudgacha sud orqali buzdirishga 1 oy 1,5 oy vaqt ketadi. Bu qonuniy yo'li. Bular 15 kun vaqt beryapti. Borib Yangiyo'l shahar hokimi qonunga qaramasdan gumbulatni buzib tashlayapti. Hukumatni topshirig'i deb. Mana oqibat. Qonun olsangiz hokim qonunni buzdi. Lekin unga kelganda prokuror ham hammasi ko'z yumib turdi. Nimagaki hukumat topshirig'ini bajardi deb. Demak, hokim bo'lib ishlagandan keyin noqonuniy ishlarni qilishga to'g'ri keladi. Va hozirgi sharoitda har qanday iqtidorli bilimli odamni ham bunaqa ishlar sindirib qo'yishi mumkin. Men shaxsan noqonuniy topshiriqlar berib, noqonuniy topshiriqlarni bajaradigan joyda ishlashni istamayman. Agar hokimiyatlar faqat qonuniy, vijdonli va to'g'ri ma'noda odamlarni manfaati yo'lida bir guruh shaxslar emas, odamlarni manfaati yo'lida ishlashga qo'yiladigan sharoit bo'lsa, menga shu taklif bersa rozi bo'lardim. Lekin hozirgi kecha kunduzda nobodo menga shu taklif berilgan taqdirda ham men bunday joyda ishlay olmasligimni bildiraman. Chunki u yerda noqonuniy topshiriq, noqonuniy ishlarni ham qilishga to'g'ri keladi. Shuning uchun uzr, nobodo shunaqa taklif. Bu xalqni xohishi, ko'pchilikni xohishi, ya'ni men bilib turibman. Bu odamlar, oddiy odamlar xohlayapti mani shunday bo'lishimni. Lekin manimcha rahbariyat xohlamaydi va topshiriq beradigan odamlar ham xohlamaydi. Chunki ularni noqonuniy topshiriqlari ham ko'p bo'ladi-da. Men uni bajarmayman ikki dunyo. Shuning uchun uzr og'aynilar, toki qachonki qonuniy topshiriq berib, qonuniy ishlashga o'tadigan sharoit kelar ekan, o'shanda ishlash mumkin. Shuni o'ylab ko'rish mumkin. Aksincha hozir rahbariyatda menga ko'z ham uchib turgani yo'q. Odamlar xohlaganlar, bizda har doim ham odamlarning xohishi bilan hamma ishlar bo'laveradi degani emas. Xafa bo'lmanglar. To'g'risida. Saylov yo'li o'tilsa u boshqa gap. Hokimlar saylansa, ya'ni tayinlanish emas, saylov yo'li orqali bo'ladigan bo'lsa, ana unda odamlarning xohishi bo'ladi. Hokimlar saylov yo'li bilan odamlar ovoz beradi, ana saylanadi. Xalq kimni xohlasa o'shani o'sha saylovda ovoz beradi. Hozircha bizda hokimlar saylov yo'li bilan emas. Ular tayinlanadi. O'rtoqlar shunaqa. Shuning uchun biz albatta hokimlar saylov yo'liga o'tishimiz kerak. O'ylaymanki, odamlarimiz prezidentni adashmay saylay olayotgan, deputatlarni saylay olayotgan odamlar hokimni ham saylay olish qo'lidan keladi.